Salom dostlar, motivatsiya haqida gapirganimizda odamda biror yo'nalishda harakat qilish uchun ichki bir hissiy holatning mavjudligini ko'zda tutamiz. Motiv o'zbekcha tarjima qilganda harakatga intilish degan ma'noni bildiradi. Inson nimandir qattiq xohlaganda va o'zini butunlay o'sha maqsad sari chorlaganda bu kuch ochiladi. O'z maqsadingiz sari harakat qilayotgan davringizda siz birinchi o'rinda atrofdagilarning sizga nisbatan aytayotgan tanqid gaplariga be'tibor bo'lishingiz talab qilinadi. Agar siz hayotdan biror bir narsani xohlasangiz, maqsadingizga erishmoqchi bo'lsangiz va o'zingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz hamda hayotda ulkan marralarni egallamoqchi bo'lsangiz, buning uchun anchagina ter to'kishingiz kerak bo'ladi. Bir narsani tan olib aytish kerakki, bu siz o'ylagandek oson emas. Ko'pchilik odamlar o'zining nimaga qodir ekanligini, qanday qobiliyati borligini afsuski bilishmaydi. O'z qobiliyati borligini bilganlarning ko'pchiligi esa o'zlari ustida ishlashmaydi. Bu tankasalikdan dalolat beradi. Sizni baxtli qiladigan narsa bu bir pog'ona tepaga chiqish. Faqat oldinga va oldinga harakatlanishdir. Hech qachon to'xtab qolmang. Inson ruhiyati aql bovar qilmas darajada kuchga ega. Ruhiyatni osonlik bilan sindirib bo'lmaydi. Siz kuchlisiz. Ayrimlar qo'l oyoqlari boylangan odamlarga o'xshaydi. Siz, ha, aynan siz ularga o'xshamang. Faqat oldinga intilishni, harakat qilishni o'rganing. O'zingiz va ruhiyatingiz kuchiga ishoning. Orzuga ega bo'lish bu nafaqat imkoniyat, bu eng haqiqiy zaruriyatdir. Maqsad sari intilishdan qo'rqmaslik kerak. Siz o'z maqsadingiz sari xuddi aqldan o'zgan inson kabi harakat qilishingiz zarur. Siz biron bir narsani qurmoqchi bo'lsangiz, demak uni amalga oshiring. Ixtiro qilmoqchi bo'lsangiz, ixtiro qiling, yarating. Orzu qilishdan va o'sha orzusini ro'yobga chiqarishdan qo'rqmaydiganlar tarixda qolishadi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, to'xtamang, to'xtab qolmang. Odamlar men haqimda nima deb o'ylashadi degan fikr bilan o'zingizni chalg'itmang. Ular buni iloji yo'q deb aytishlari mumkin. Shuni yodingizga tutingki, hozir yoki hech qachon imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hech qachon unutmang, holati va o'tmishidan qat'iy nazar, har bir odam baxtli bo'lishga haqlidir. Taslim bo'lmang. Tarix taslim bo'lganlar haqida gapirmagan va gapirmaydi ham. Do'stlar, har doimkidek video lavha haqida kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat.